Bizada jinni sevishganlar bo'lmasa kerak. Вообще-то man sandan jinniroqman, xo'pmi? Man sizdan jinniroqman. Kes bir o'ynaymiz. 500 dollardan. Et shartingni. Yes, qizli bo'ldim. Ismini Hadicha qo'yaman. Mo'minaxon, Ha, nima bo'ldi? O'g'il. Ama qiz kutuvdim-ku. Ha, bo'pti. Uyga o'zing yetib olarsan. Voy, nima bo'lib ketdi? Hozir opa tug'otdim. I, anaqa qotdim, anaqa. Tushunmadim, nima bo'ldi hozir? Nima bo'lganini bilmadim, o'g'il bo'pti. Tabriklash kerak. Ha, tabriklash kerak. Endi ko'rasan. Mayli, polvon qizimizni endi o'zini sekin o'ng tomondan aylantiramiz. Yoningizga borganda bo'yini ko'rdim, havas qildim. Deganlar bo'lsa, 50 ta so'm so'ramadim, 100 ta so'm so'ramadim. Ataganingizni beraverasiz, ko'ngildan chiqarib. Polvon qizimizga guldiroz qarsaklaringizni chalib qo'yasizlar. Marhamat. Polvoni bor yuzga yo'q ham yaqinlashgan yigitlar. Salomat bo'lsinlar. Iflos, maraz. Qarab turing. Iflos ekansan. Bo'ling, bo'la qoling. Qarab tur. Nima qildi u? Yutqazdingizmi? Endi mani shartimni eshit. Endi mani shartimni eshiting. San yutding, men pulingni beraman. Pulingiz kerak emas. O'limgacha o'ynaymiz, o'limgacha.